Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, atalmış Şinjan Uyg'ur avtonom rayonluq hukumat bog'vanchilikni gullantirishning 14-5 yillik planini tuzgan bo'lib, uningda ilg'or texnikalarni qo'llanish orqali bodam mahsulotini oshirish va kelgusida bodam bazasiga aylantirish maqsad qilingan ekan. Tangirtog' torining xabarida ko'rsatilishicha, Sharq Turkistonning azaldan meva-cheva makoni deydigan mashhur nomi bor bo'lib, bu rayondagi mevelik bog'lar Xitoydagi mevelik bog'larining 13% ni egallaydi ekan. Ya'ni Sharq Turkiston Xitoydagi asosiy bog'vanchilik rayoni hisoblanadi ekan. Xitoy hukumati bu afzallikdan foydalanib atalmış Şinjan mevasi ishlab chiqarishni ko'lamlashtirish, tovarlashtirish va marka yaratish taraqqiyotini tezlatgan. Neşpöt, alma, çilan, yanaq, üzüm, qo'g'in qatorliq mahsulotlarni Xitoyda setib don qazanib qolmay, chet ellarga eksport qilishga boshlagan ekan. Xitoy shirkatlari Sharq Turkistondan chiqadigan bodomning g'oyat zo'r bozor qiymatini mo'lcharlab, bodom ishlab chiqarishni moslashtirish, bodomning turini ko'paytirish, mahsulot miqdorini oshirish uchun mablag' selib o'tibdi. Bodam Sharq Turkistonning janubidagi Yakan, Qashqar tavasida ko'p chiqadigan bo'lib, Uyg'urlar qadimdan tartibli bodam o'stirishga ahamiyat berib, uning ozuqlik qimmatidan foydalanib kelgan. Sharq Turkistonda Xitoyning neft bazasi, ko'mir bazasi, paxta bazasi bo'lib qolmay, o'z navbatida tok ishlab chiqarish, kun taxta ishlab chiqarish va meva-cheva ishlab chiqarish bazasiga aylangan bo'lib, Xitoyning davlat korxonalari eng zo'r napilayotgan rayonga aylangan. Analizchilarning bildirishicha, Xitoy ko'chmanlari Sharq Turkistondagi boylikni bulang-talang qilayotgan va eng ko'p bahramon bo'layotganlar bo'lib, Uyg'urlarning igdorchilik huquqidan mahrum qilganligini bildirgan. 13 dekabr kuni Amerika Davlat Majlisi va Xitoy Ijroiya Komiteti Xitoydagi 20-navbatlik yillik kishilik huquq masalasida isbot anglash yig'ini ochdi. Nurg'un olimlar Amerikani demokratik davlatlar bilan bo'lgan ittifoqdoshligini kuchaytirib, Xitoy rahbarligidagi mustabid hokimiyatning kishilik huquq dafsanchiligi qarta Amerikaning Xitoy bilan bo'lgan savdo munosabatini qayta o'ylanishga chaqirdi. Amerika Avam Palatasining boshlig'i Nancy Pelosi isbot anglash yig'inida Xitoyning Dunyo savdo tashkilotiga kirgandan buyon Amerika Xitoy savdosining taraqqiyoti Xitoyning kishilik huquq vaziyatida yaxshilanish bo'lmaganligini, buningga asosan Amerika cho'qim Xitoy bilan bo'lgan savdo munosabatini qaytadan o'ylashi kerakligini, butun dunyoning Xitoyning necha 10 yil davomlashtirgan terrorlik bostirish harakatining, jumladan madaniyat, din va millat tiliga tajovuz qilish harakatiga shohid bo'lganligini, hushyorlikni o'stirib iqtisodiy manfaatni g'oyadan ustun qo'ymaslikka, iqtisodning kishilik huquqdan qimmat bo'lanmaydiganligini ta'kidladi. 2000-yili Amerika Davlat Majlisi va Xitoy Ijroiya Komiteti qurilgandan buyon bu organ Xitoy hukumatining kishilik huquqi daxl taruz qilganligi uchun javobgarlikni surishtirish uchun har yili birdan hozirga qadar jami 21 parcha doklad e'lon qilgan. Hamda Amerika parlamentining Xitoyga qarshi turli qonun chiqarishini ilgari surgan. Xitoyning mashhur kishilik huquq advokati Teng Biao isbot anglash yig'inida hukmronlik o'rnini mustahkamlash uchun Xitoy doiralari davomli oshkora va yoshirin holda kishilik huquq tashkilotlarini, advokatlar va atalmış Şinjan, Tibet, Hong Kong qatorliq joylarni izchil bostirib kelganligini, keng ko'lamli kuzatish sistemasi barpo qilib, jamiyatni umumyuzlik kontrol qilganligini bildirib, Amerika alma shirkatini o'z ichiga olgan nurg'un xalqaro shirkatlarning Xitoy bozoridagi foyda manfaati uchun Xitoyning kishilik huquq dafsanchiligi yantayoq bo'lganligini ta'kidlab, Amerika va boshqa davlat halqıgan şirketlerinin erkinlik meselesideki rolini, şundaqla kishilik huquq dafsanchiligi, sonliq ma'lumot markazi qurish va Xitoyni texnika bilan ta'minlashga chechishlik boshqa nurg'un shirkatlarning rolini tekshirish kerakligini o'ttirib qo'ygan. Hindiston bilan Xitoy askarlari oldingi hafta ikki davlatning talashda qolgan chegara rayonida yana to'qnashgan. Amerika davlatlik taratqush shirkatining 13 dekabr kuni xabar qilishicha, Hindiston davlat mudofaa ministri 12 noyabr kuni bu voqeaning rostligini bildirgan. Bu to'qinish 2020-yili iyun oyida Hindiston bilan Xitoy chegarasida yuz bergan qonli to'qinishdan keyin chiqqan zo'ravonlik voqeasi ekan. Xabarda aytilishicha, Xitoy armiyasi 9 dekabr kuni Hindistonning sharqidagi Arunachal Pradesh rayoniga qonunsiz kirib, Yarlozangbu daryosi bo'yiga yaqin chegara rayonidagi talashda qolgan zaminni o'zgartmoqchi bo'lganda, Hindiston askarlari bilan to'qnashgan. Hindiston tarafining bildirishicha, bu to'qnashda Hindiston askarlari va Xitoy askarlari yaralangan ekan. Hindiston bilan Xitoyning chegarasi g'arbda Ladakh yo'lidan, sharqda Arunachal Pradeshga so'zilgan bo'lib, ikki davlatning chegarasidagi aniqsizlik 1962-yilda yuz bergan Xitoy-Hindiston urushidan tartib necha 10 yil davom qilib kelgan to'qinishlarga sabab bo'lgan. 2020-yilda yuz bergan to'qinishda 20 Hindiston askari, 4 Xitoy askari o'lgan edi. Xabarda ko'rsatilishicha, Hindiston bilan Xitoy hozir ikki davlatning chegarasini bo'ylab 10 minglarcha askar, bironik va kurash aeroplanlarini o'rinlashtirgan. Xitoy taraf chegaradagi askarlarni azaytish haqida Hindistonga bergan va'dasiga amal qilmagan. Bu ahvolda ikki davlat o'rtasidagi jiddiy vaziyat yana davom qilmoqda.
Yangi Zelandiya o'z fuqarolarining sog'lomligi uchun Yangi Zelandiya hukumatı bultur tamakini kontrol qilish va cheklash buyrug'ini o'ttirib qo'ygan bo'lib, bu yil 13-dekabr kuni 76 ovoz qarshi 43 ovoz bilan dunyodagi eng qattiq tamaki tashlash qonunini ma'qullab, 2009-yildan keyin tug'ilgan Yangi Zelandiyaliklarning tamaki setilishini cheklagan. Yangi Zelandiya hukumatı mazkur buyruq orqali butun davlatida qadamma-qadam tamakini bekor qilmoqchi ekan. Yangi qonun 2009-yili 1-yanvardan keyin tug'ilgan kishilarga tamaki setishni cheklagan. Qonunga xiloflik qilganlarga 150 ming Yangi Zelandiya puli, taxminan 96 ming Amerika dollari jarimani qo'yildi ekan. Yangi qonunda yana butun mamlakatda ijozatnoma olgan tamaki sotuvchilarning sonini 90% tuvallatib, 6 mingdan 600 gacha azaytgan hamda tamaki tarkibidagi nikotin miqdorini zo'r darajada azaytgan ekan. Yangi Zelandiya hukumatı yangi qonun orqali 2025-yilga borganda tamakisiz davlat nishoniga yetishni planlagan ekan.